Harbi davay! Bismillah! Eğer şu videonu korup durgen bu seyli, ben hayat bulmaz dediğim mümkün. Ege Can, bana yardım verin. Bize kaka kep kaldı ekası, suruç gereği bir yerde yürgenin faydası yok. Наша задача – уничтожить всех каферов, чтобы не осталось здесь ни одного живого человека. Вам понятно? Аллах не алды, денемедим, чевап беремез. Мечурут дайра! Мечурут дайра! Hammasini boshqatdan boshlagan bo'lardi. Assalomu alaykum Effektus obunachilari. Bugun Yoshlar ijod saroyida O'zbek kino milliy agentligi tomonidan tashkil etilayotgan Yangi O'zbekiston va Milliy kinematografiya haftaligining 4-chi kuni bo'lib o'tmoqda. Bugun 14-yanvar, Vatan himoyachilari kuni. Shu munosabat bilan Muhammad Ali Iskandarining Men terrorchi emasman film premyerasi bo'lib o'tyapti. Qani ketdik. Endi o'zbek filmdan qo'yilgan filmdan deyarli hammasini ko'rishga harakat qilaman va ko'rib ham kelganman o'sha o'zim syomkada qilgan vaqtda tortib shu bugungacha men nazarimda o'zbek kinosida hozircha yaxshi bir yo'nalish paydo bo'ldi. U ham bo'lsa bunaqangi bizdan ketgan rejissyorlar mana 1-2 yildan beri kelib shu yerda o'zini mehnatini, yordamini beryapti. O'ylaymanki, o'zbek kino yana qaytadan o'zini yaxshigina joyini oladi. Chunki bu o'zbek kinosida Tohir Zuhrasi bor, Maftuniy mana bor, mashnaqangi yaxshi-yaxshi asarli bor. Shuning uchun o'ylaymanki, biz o'zbek kino studiyamiz o'zini dünyada
kino sohasidagi o'rnini egallashga majbur ham buni egallaydi xudo xolasi. Yaqinda 80 yoshni qabul qildi zavola, bu bilan tabriklaymiz. Mana shu 80 yillik umrni necha yil mana shu kino san'atiga, o'zbek san'atiga bag'ishlandi. Endi 23 yoshimdan teatr institutini bitirgan bo'lsam, o'sha vaqtdan beri mana shu teatr sohasiga, kino sohasida xizmat qilib kelyapman. Teatrda o'ynagan rollarim bir 80 ga yaqin. Televizyonda o'ynagan rollarim 200 dan sal ortiqroq. Ha, o'zbek kinosida o'ynaganlarim hali 35-40 ning o'rtasida. Mana shunaqangi mehnatni qilib kelyapman, Xudoga shukr. Hali bekorki ketgan yo'q. Bu mehnatlarim ancha yillar teatr institutida ham dars berdim. Bu yerdan o'zimni teatrimga kelajak avlodlarni bir 18 tasini olib keldim. Qolganlari oblastga ketishdi. Xullas mana shuna qilib hozir endi teatr institutiga o'rayotganim yo'q, chunki yosh ham bir joyga borib qolgan. Hozir teatrda mehnat qilib kelyapman. Men endi o'zi orzu qilgan hamma rollarimni o'yini bo'ldim. O'sha G'ofurdan tortib Otellogacha, Qirollergacha o'ynaganman. Shuning uchun hozir qolgan vaqtimni asar qo'yib, yoshlarni ham sahnada tarbiyalab, mana shunga bag'ishlaganman. Hozir bizning teatrimizda bir 18-tacha sahnalashtirgan asarlarim bor. Bularning ichida yaxshi chiqqanlari ham bor, o'rta chiqqanlari ham bor, har xili bor. Lekin har qanday mana shu meni bir xursand bo'lgan joyim, bizning teatrimiz o'zining umrida birinchi marotaba chet mamlakatga chiqib, bunaqa Qohira, Egiptga borib, jahon festivalida qatnashib, chimildiq bilan sovrindor bo'lib qaytganmiz. Mana o'sha sovrinni biz Toshkentga kelganimizdan keyin bu yerni elchisi bizning teatrimizga kelib, tomoshabin oldida o'sha bayroqchani bunaqalari bilan rahmatlari bilan berib ketgan. Bu asar hozirgacha repertuarda bor edi. Bunaqa vafot etgandan keyin hozircha spektakl bu to'xtab turibdi. O'ylaymanki, unga ham ijrochi topilib qolar. Ustoz, sizga uzoq umr tilaymiz. Rahmat sizga. E'tibor. Thank you.